GPX xodimini body kamerasi ishlamayapti de, haydovchini to'xtatdi. Haydovchi hujjatini ko'rsatishni rad etdi. O'zi bunaqa vaziyatda, agarda body kamerasi ishlamayotgan bo'lsa, ko'rsatish kerakmi yoki kerak emasmi? Savolni tushundim. Vazirlar Mahkamasining 975-sonli qarori 18-bandida bevosita yo'l patrul xizmati xodimi va haydovchilar o'rtasidagi munosabat tartibga solingan. Unga ko'ra, body kamerasiz faoliyat olib borayotgan yoki body kamerasi ishlamayotgan xodimga haydovchi hujjatlarni taqdim etmaslik huquqiga ega. Bu mazkur qarorning 18-bandida yozib o'tilgan. Lekin bu yolg'on ma'lumotga ishonib yurmanglar. Bu yerda men kimnidir haqorat qilib yoki yerga urish uchun emas, sizlarni 194 dan chiqib qo'ymasligi uchun mana shu videoni chiqarishga qaror qildim. Bo'lmasa 975-sonli qarorning 18-bandini yaxshilab o'qiymiz. 975-sonli qarorning 18-bandiga muvofiq faqatgina body kamerasi bo'lmagandagina biz hujjatlarni taqdim qilmasak ham bo'ladi.